Kızım, okuşke borma. Burçum ve acelim, millet uçun okumak. Bir, siz imaz, millet otaları uçun, namusum kasam. Kimdir ilk kademini koymağı gerek? Kuruk savallar, gumallar, havatırlardan kutulup, başlamağı gerek dünyaya koz açışını, okuşını, onaları ham uzbekning. Kimdir, ayol ya bakire bir kız, vatan uçun, olmağı gerek ki, doğuştan artıp. Men ona bo'lmoqdan ko'ra shu millat uchun yuksak o'qimoqni afzal ko'rdim. Yo xato qildimmi, ota? Faqat qul farzand tug'moq sharafmi bu qopqondagi yurtda? Onalar shundoq ham ko'p-ku, ichlari to'la bola. Men ular tuqqan bolalarni to'plamoqchi edim ilmga, ma'rifatga. Ammo qarshimda turibdi bir o'q va baxtiqaro ota. Bezovta qilaman. Saratonda, qor yoqqanda, tush tunda. Ularga aytmoqligim kerak. Qo'rqoqni tug'moqlik hali onalik emas. Mardlarning onasigina onadir faqat. Bizda esa bunday ayollar bir vaqtlar edi serob. Ammo qo'rqoqni tug'ish urfda hamon. Qo'rqma romanidan. Bugungi mehmonimiz Qo'rqma romani muallifi, yozuvchi Javlon Javliyev. Assalomu alaykum Javlon. Xush kelibsiz. Vatan, millat, milliy g'urur, xalqimizning o'y kechinmalari, dardlari, ularni qiynayotgan muammolar haqida, sho'ro tuzumi haqida ko'p yozasiz. Aslida esa siz mustaqillik farzandisiz, 91 yilda dunyoga kelgansiz. Qayerdan bu qiziqish, qayerdan bu dard sizda paydo bo'ldi? Müstakillik yıllarda doğuldu hakikaten. Şu, bizde doğan bir savol turgandı. Şu televizyonda ben 9-10 yaşlarımda şunu kuzetken ben ki televizyonda daimi şu şiarlar müstakillik, müstakillik, müstakillik diye yani kaplar şu da çok takrarlanırdı. Ve şu biz hatta tasavvur o şu kütarın ki kanlıdır müstakillikte doğuluşta uzayan bir katta baktı. Shuncha ko'tarinki ruhda bir qandaydir ruhda katta bo'lganmiz va eslaymanki men o'ylaganmanki hatto Toshkentda oynay jahon orqali tasavvur paydo bo'lganda Toshkentda bironta ko'chada buzuq joy bo'lmasa kerak yoki Toshkentda bironta bir kambag'al yashamasa kerak yoki Toshkentda bironta bir xo'rlangan odam bo'lmasa kerak deb o'ylaganman va biz faqat o'sha qishloqlarda qishlog'imizda odamlar ularning ruhiyati va biz bu aynan bir tomondan bir faxr bo'lsa, ikkinchi tomondan o'ylashga majbur qilgan, aynan nimaga o'ynay jahonda boshqacha manzara, hayotda boshqacha manzara. 2006 yilda O'zbekistonda kutubxonalar buzilgan. Ya'ni ular kollej kutubxonalariga berib yuborilgan va bu o'sha paytda men yosh edim va bu lekin o'sha katta bir fojia bo'lganini his qilgan birinchi marta, ya'ni nahotki biz mustaqilmiz, erkin davlatmiz, lekin nega kutubxonalar buzyapmiz degan. Keyin o'sha payt ammam kutubxonachi edi va biz kitob tashiganmiz. O'sha payt kitoblar qanchalik xor bo'lganligini ko'rganmanda. Ya'ni o'sha biz ham ma'lum miqdorda ammam menga kitob sovg'a qilgan. 2 bet. O'sha paytda bu hammasi tarixiy kitoblar edi va juda yaxshi saralangan edi. Unda eng katta baxtim mana shu 2 qop kitob bo'lgan bo'lsa, o'shanda Behbudiyni, Fitratni, Cho'lponni, erkin ruh, erkin tafakkurdagi kitoblar edi. Uni o'qigan odam endi boshqacha ko'z bilan qaray boshlardi. Ya'ni siz shunchaki biror ko'ringan manzarangizga endi boshqacha, ya'ni kadr ortidagi manzaraga ham nazar tashlashdi. O'rgana boshladik va ko'zimiz qaysi ma'noda ochila boshladi. Ya'ni har bir narsa bekorga bo'lmasligini, har bir narsa zamirda bir taqdir borligini angladim. Keyin bir narsa angladimki, taqdir bu qaytariluvchi kuchga ega ekan. Taqdir takrorlanish kuchga ega va bu meni dahshatga sola boshladi. Biz avval yaktakda bo'lgan bo'lsak, bugun futbolkada o'sha so'zni aytishimiz mumkin. Ya'ni biz avval choponda sotgan bo'lsak millat, bugun kostyum shimda sotishimiz mumkin. Va buni menga anglatgan faqat jadidlar bo'ldi. Faqat jadidlarning kitobi, ularning maslagi, ularning ruhi menga erkin so'z va erkin tafakkur bilan yondashishni qaysi ma'noda o'rgatdi, qo'limdan yetakladi. Mana shuni
Şu kitap, kitabın kudreti belki şudur. Belki onun hiç kanaka basın ve davr tasrik olmazdı gidedir. Çünkü zamanlar uzgaradır, kitaptaki mazmunlar, çıkan kitaplar şu şu halde saklanıp kalışı avlatlarını terbiyeleydi. Bu öyleyim. Daim yazıştan kaçtım bunun için. Yazıştan kaçtım ki bir yazıçılık akıbat işte dahşetli buluş mümkünlüğünü öyleyim. Biz için o şey motivasyon yani bir türkü buladıkken o şey bir yazıçının bakli hayatı yok idi. Yani yazıçının kaysın anlaşı ki kim okuyucular, onun okuşu, bakli hayatı diken aynen şunu düşünüyorum ama kim okuyucular okuşu, onu düşünüşü. Bu uzun auditoriyası iyi buluşu. Çünkü malum bir gayanı, malum bir maksatlarını kitap sindirerekken onu elbette aksa da bulup kayıtışını haklayın. Tabi o şey dekan elbette hasılını kütkende yazıcıyım uzun eserden hasıl kütle başlayıp. O şey motivasiya yok idi. Yani biz de cemiyette. Yani şu 80-70 yıllardaki yazıcılarga ajratilgan imkoniyatlar ham yok idi. Ki o şey korku başlayıp o şey yazışta. Yani ailenizde, yakınlarınızda, ota-onangizda o'ylaysiz ve yelkangizda yigitlik burcu duradı. Yani aile tebratish kerak. Ve men ve o'smirlik yoshimda yetişim bilan men qatori yigitlar o'zi ishlash uchun chetga keta boshladi. Yani tirikchilik g'ami tushdi. Hali yosh bo'lishga qaramasdan, biroz tirikchilik g'ami tushdi ve siz o'sha payt faqat kitoblar o'qib kitoblar bilan mukka tushib o'tirishingiz qaysi manda g'alati tuyulardi. Chunki siz o'sha payt oilani yelkaga olishingiz kerak va unga qarashishingiz kerak edi. Biz mustaqillik yili tug'ilgan yoshlar, biz shura odamlari bag'rida. Hozirgacha ular bag'rida, ular qaramog'ida. Ularni gaplarini eshitib, ularni ertaklarini eshitib, ularni yaxshi va yomon gaplarini eshitib tarbiyalandi. Bizga qo'limizga gul tutgan ham, qo'limizga kaltak tutgan ham shura davrida katta bo'lgan odamlar, ularni tinglash, ularni o'rganish, ularni hayotidan xulosa chiqarishga harakat qilardim. Ismoil Gasparali bir gapni aytadiki, tarix o'tmishdan so'zlaydi, lekin kelajakni ko'rsatadi. Ya'ni bundan 100 yil oldin o'sha talabalar yozyaptiki, biz 1920-yilda bugun Yaponiyaga va Germaniyaga havas qilyapmiz. Men Xudodan men qo'rqamanki deydi. Biz 100 yildan keyin ham Yaponiya va Germaniyaga havas qilib yashasak, bu qanday dahshat deydi. Ya'ni bu qanday bir ayanchli. Va bugun qarang, 2020-yilga kelib ham biz hali ham Yaponiya va hamon Germaniyaga havas qilib yashayapmiz. Nima uchun biz hali ham o'sha faqat havasda va qolyapmiz? Chunki biz doim avval Sovet ittifoqi, ya'ni mustamlaka tuzum millatning eng nodir kadrlarni, yuksak kadrlarni yo'q qildi. Biz nodir kadrlar shunday ediki, ular mamlakatning umum boshqara oladigan 5% qismini, ya'ni kuchli kadrlarni yarmini jismoniy yo'q qildi, yarmi ruhi, ya'ni qo'rqoqqa chiqarib qo'ydi. Ularni ish stoli ustida yoki ko'kraklariga taqilgan medaldan qo'rqishadi. Ular biz yarmini mukofot bilan sayladik, yarmini yo'q qildik. Natijada ko'kka parvoz qilayotgan lochin bo'yniga medal taqqandan keyin boshi egilib qoldi. Ya'ni u to'g'ri so'zni, to'g'ri gapni ayta olmay qoldi. Va biz ular bilan sog'lom jamiyat qura olmas edik. Chunki qachonki shaxslar, erkin shaxslar, erkin fikrlar va ilmli shaxslar erkin yo'l ochilar ekan, u kadrlar qadrlanar ekan va o'zini har bir aytgan gapi uchun xavfsiz ekanligini va har bir aytgan gapiga javob bera olishini bilgandagina jamiyat o'sa boshlaydi. Roppa-rosa bir asr avval 70 nafar yosh o'zbek qizlarini Germaniyaga borib tahsil olish haqida va ularning keyingi ayanchli taqdiri haqida yozdingiz. Nima sabab, nima turtki bo'ldi? Nega Germaniyada o'qigan talabalar? Ularni kuchi nima deydi? Ular o'sha ularning kuchi avloniy maktablaridan. O'sha Mahmud Xo'ja Behbudiy, Munavvar Qora Abdurashidxonov, o'sha Hamzani maktablaridan chiqib, ularda bir nafaqat ilm, balki o'sha millat tuyg'usi bor edi. Biz mustaqillik yillarida ham talabalar jo'natdik, lekin ularning ko'pchiligi qaytib kelmadi. Germaniyada o'qigan talabalarning bir yutug'i bor ediki, millat tushunchasi shundayki, uni hech agar bir singdirilsa, millat yo'qurligi, ya'ni g'urur bir uyg'onsa, uni hech nima bilan
bukup ya ki yukarı bulmaydı. İşte bir talabanın gapı var. Eğer bugün Türkistan'da her 100 baladan 30 tası vefat etmektedir. Tuğulgenden vefat etmektedir. Çünkü onlar emleş, tuğruk ve nasağlam hayat tarzı için vefat etmektedir. Ben şifakar bulatırıp, Almanya, yani dünyanın en ruvajlengen memleketin diplomu bulatırıp, Türkistan balaları vefat etmektedir. Ben Berlin'de kalsam bu benim haramdır dedi. Bir millet kızı, bir yaşkine kızının bu gapı, kanaka cüret, kanaka bir niyeti tozalığı gibi ve memlekette ölüm bulatırıp, memlekette şuna katta bir xavf bulatırıp ve kaytadı ve 37. yılda ve şefkasız olarak kamakı alınıp 38. yılda atıp taşlanadı. Ve bunların oku gelmemden ben dehşetli düşkün. Birinci nöbette o şey kitaplarda, tarihi hücretlerde, arxivlerde 2016. yılda yatakhanada durardım ve ballardaki korkuğunu ve cüretsizlikini örgünerdim. Hamxonalarimda juda ko'p uxlardi talabalar yotoqxonalar chunki yotoqxonamiz institut ichida edi va bolalardagi cheksiz uyquga intilish uyqu nimadan kelib chiqadi ya'ni maqsad yo'qligidan bir yurakda yoniq niyat yo'q chunki oliy ta'lim tizimi darslar va shu mexanizm qaysi manda qandaydir bir to'g'ri yo'lga qo'yilmaganligi, bolada ishtiyoq yo'qligi, bolada ruh yo'qligi mundiroq bir avlod, ya'ni o'z tuyg'ularini tanimaydigan avlod. Hatto o'sha o'z sevganiga ham ota-onasini yetaklashib boradiganini, o'z turmush o'rtog'ini ham ota-onasi tanlab beradigan avlodda o'sdik. Va o'sha yotoqxonada men bolalarni qancha soat uxlashini, nima haqda o'ylashini, telefonda necha soat gaplashishini İnternetten hiç sat. Umru bula. Bu da kızık bir yürgen paytında. Aynen Girmanya'da yaşta hayatım kırıp geldi. Bu dehşet dedi. Ben kim ben uzun bir soru verdim. Uzun gelim. Şu yaşlarını burası. Uzun. Ben maksadım mı yaşıştım? Bunların maksadım mıydı? Biz memleketin kimdir? Ve kimlerdir reforma kılış gerek ki kaçandır? Biz fakat tanqid ve ki kemçiliklerini aitiş plan devam etebilirsek 100 yıldan kiyle mamlakat shunaqa, mamlakat o'zgarmaydi, bunaqa jamiyat deb tanqid qilaveramiz. Lekin kimdir o'zing nima qilding degan savol bor. Sen shu millating uchun nima qilding degan bir savolga men o'zim nima deb javob beraman. Ya'ni bugun va bu talabalar menga shuni o'rgatdi, shuni shivirladi. Qahramonlik qilishing uchun katta bir ish qilish kerak emas, o'z kasbingning ustasi bo'lish kerak. Va bu maslakda doim turish kerak degan o'yladim va taqqos paydo bo'ldi. Bugungi 2016 yil yoki 2020 yildagi talabalar bilan 1922 yilda shu Berlinga ketgan talabalarning o'rtasidagi ular ruhiyat o'rtasidagi taqqos. Bir voqeani aytib beraman. Bir kuni erta tongda bomdoddan yozishni boshlagan bo'lsam, kechki soat 10 gacha yozgan ekanman. Bu qandaydir kuch kelgan. O'sha g'ayrat bilan yozganman va 8-chi qavatda turaman va o'sha derazadan qaraganimda o'sha xuddi talabalar turganday bo'lgan. Ya'ni men yozgan talabalar xuddi yonimda turganday bo'lgan. Men ana g'alati bo'lib ketdim. Qaysi ma'nodaki ular o'lmaganligini qaysi ma'noda ular tirik. Ya'ni shuncha orzular, g'oyalar, maqsadlar hech qachon o'lmaydi. Jisman yo'q bo'lishi mumkin, lekin ular kimgadir ko'chishi kerak. Va o'sha kimgadir ko'chayotgan odamlarni qidirib yurganlik. Ya'ni mamlakatni kimdir o'zgartirish kerakligini, rivojlanish bo'lishi kerakligini, O'zbekiston ham qudratli mamlakat bo'lish uchun hamma salohiyatga ega ekanligini, lekin shular amalga oshmayotgani uchun ularning ruhi bezovta ekanligini his qildim va o'sha kuni asar motivim boshqa o'zgarib ketdi. Ya'ni men ularning ruhi ko'chadigan yoshlarni qidirdim. Va ular mana shu o'ylaymanki va qaysi ma'nodagi jur'at bilan ishonamanki, o'sha kitobni o'qigan bola shunchaki befarq bo'lmaydi deb o'ylaydi. Agar his qilib o'qilgan talaba endi salgina boshqacharoq, salgina boshqacharoq o'ylasa, salgina boshqacharoq his qilsa, o'sha talabalar unga kitob bilan birga albatta uni xonadoniga, xonadondan so'ng albatta qalbiga kirib boradi. Ya'ni o'sha talaba endi ularni taniydi-da, men kim va ular kim degan bir savolni berishi kerak deb o'ylayman va o'sha 70 talaba umuman jadidlar, ular o'zlari jisman yo'q bo'lgan bo'lsa-da, ularni qabri ham hatto
yok, ular kabr ham qolmagan va bu ham bir qanday bizga ramziylik, ya'ni ular o'lmagan va ular bizdan mana shunday bir harakatni millatimiz uchun, mamlakatimiz uchun nimadir o'zgartirishni, yangiliklar qilishni kutyapti. Va bu aynan bugungi talabalar buni o'qishi kerak deb o'ylayman. Asosiy maqsadim shu yoshlar o'qishi kerak va bizdan kuchli biologlar, ximiklar, fiziklar, adabiyotchilar, arxitektorlar chiqishi kerak. Qarang, agar o'sha 70 talaba qaytganda va o'lmaganda nima bo'lar? Mamlakating zo'r bo'lib ketarmi degan savol bo'lishi mumkin. Biz ko'ryapmizki, bugun 70 ta kuchli vazir ko'p narsani o'zgartirishi mumkin. Mamlakatga qaytmagan o'sha 70 ta talabani hammasi vafot etgandan so'ng ularga xabar beriladiki, qaytmanglar. Ya'ni bu yerda umuman qaytish sizlar o'sha davlatda turib mamlakatni mustaqilligi uchun kurashinglar deydi va ayrim talabalar qaytmaydi va ular salohiyati uchun bir misol bu. Va ular asosan Turkiyada yashab qolishadi va bugun Turkiyaning ziroat, arxitektura, kimyo sohasidagi asosiy darsliklarni ular yozgan. Anqara shahrining shahar arxitekturasini qurgan odam o'sha talabalarning biri. Ularni qanchalik qudratli, qanchalik kuchli ta'lim olganligini va agar ular o'lmaganda nimalar bo'lishligini bir misol, ya'ni ular ko'p narsani o'zgartirgan bo'lardi. Ularning ruhlari bezovtada deysiz, lekin hozir aksariyat odamlarimiz bariga mudroq holat yashab kelyapti. Biz o'sha 100 yil davomida o'shanaqa bir-birimizga g'ayirlik qilish, bir-birimizni yo'limizni to'sish o'sha o'zimiz yiqilgan toshga kimdir yana yiqilishi uchun zamin tayyorlash bilan shug'ullandikda. Ya'ni xalqda ko'tarilib chiqqan har qanday yoshni boshiga urish bilan, boshiga urish va uni qo'rqitish bilan. Mamlakatda bir gap borki, qonqonmisning siyosatga aralashma degan bir gap shunchalik singdirilganki, aslida siyosatga aralashma degan gapni o'zi bir siyosat. Bu adabiyot inson siyosatga aralashmasligini faqat tug'ilmaslik kerak. Bu romanda ham bor. Chunki siz tug'ildingizmi, bevosita siyosatni ichidasiz. Ijtimoiy hayotda ichidasiz va biz yana bir shunday xalq bo'lib qoldikki, biz yig'loqi xalq bo'lib qoldik. Qo'rqoq bo'lib qoldik va bu bizga bevosita singdirildi. Aslida biz unday xalq emas edik. Aslida biz onalarimiz juda gaplari keskin, onalarimiz juda yovqur. Otalar yovqur, bir so'zli, lafzli va bu bulardan aynib ketdik va biz bularni qaytarishimiz kerak. Biz bo'ldik mana 100 yil. Buni qaytarish uchun har bir odam asosan mana shu ziyolilar buni o'zini burch deb bilishi kerak va buning uchun shaxsiy manfaatni sidirish, qaysi ma'noda sidirib chetga sidirish kerak. Faqat bir narsani o'yladim. O'sha 70 talaba o'sha 70 talaban xayoli meni boshimdagi hamma narsani chiqarib tashladi. O'shalarni ko'chirish, ularni qayta tiriltirish va o'sha 70 talabani bugun O'zbekistonda o'sha 70 talabani topish, qidirish, boshqa hech nima o'ylaganim yo'q. Na qo'rquv, na hadik, na mashhurlik, na bironta bir manfaat. Bizda shunaqa qolipli fikrlar bor ediki, albatta sen romaningni 40 yoshdan keyin yoki 50 yoshdan keyin yozishing kerak yoki sen bu kashfiyotni ustozlaringdan keyin qilishing kerak. Sen ilmda albatta 20 yoshli olim bizda fan doktori chiqmasligi kerak. Juda katta xato fikrlar va bu millatimiz oyog'idan botqoqqa tortayotgan odamlar. Ya'ni botqoqdan chiqishini xohlamayotgan odamlar. Aslida hammasi yoshlar uchun, aslida hammasi o'zi uchun. Yoshlar bugun xuddi tarix takrorlanuvchi deganda o'tgan asrni 20-chi yillarda bir millat ko'tarilgan bo'lsa, bugun ham ko'tarilyapti. Tan olish kerak, bugun yoshlar dunyoni kuchli kuchli joylarda o'qiyapti va ular bugun mamlakatni o'zgartirish kuchiga ega. Biz faqat ichimizdagi qo'rquvni va bir-birimizga o'sha bo'lgan to'sqinlikni yo'qotsak bo'ldi. Bu aslida biz haqimizda-ku. Bu aslida bugungi hayotimiz haqida-ku. 3,5-4 yil saflagan sababi nimada deb o'ylasam, ana shu kalitni topa olmadim.
Yani o'sha kalitni topishga qiynaldim. Bugungi davrga qanday o'tkazaman? O'sha 70 talabani qanday olib o'taman? Ular agar o'sha 70 talaba shunchaki hikoya qilib qo'ysangiz, uning qiymati ko'chmasdi. Bugungi talabalarga uni qiymati olib o'tib bo'lmasdi. Ya'ni bugungi kunlar fojiasi, agar sizning asaringiz zamonga, davrga, mana shu odamlarga xizmat qilmas ekan, biz yana jadidlarga, umuman o'zi mamlakatga bir xiyonat qilgandek bo'lmaymiz. Quruq kitoblar chiqarib, faqat o'zimizning nomimizni mashhur qilgan bo'lmaymizmi? Va shuning uchun asosiy e'tibor va asosiy ko'lam bugungi kunga ko'chib, u ko'payib ketdi keyin. Ya'ni bugungi kunning og'riqlariga aylanib ketdi. Bugungi talabalarning fojiasiga aylanib. Agar biz bugun haqiqatni, mana shu atrofimizda bo'layotgan haqiqatni, cho'lpon iborasi bilan aytganda, haqiqatni ko'zlaridan qo'rqsak, rahbarlarga qaray olmasak, haqiqatga tik qaray olmasak, ahvolimizga achinarli, ahvolimizga qashshoq va faqir odamlar borligiga va ular ayanchli yashayotganligiga, otasini ko'rmay ulg'ayotgan bolalar ko'pligiga, ular butun mardikorlikka mahkum bo'lgan xalq borligiga va ularni ko'rmay turib qanday tuzatish mumkin? Va bugun bu holni tabiiy qabul qilayotgan. Tabiiy qilayotgan. Bolalarni shunga ongli ravishda tarbiyalayotgan ota-onalar. O'sha yoshligidan qaysidir mamlakatga borib faqat qullikni orzu qilayotgan yoshlar borligini va uni tabiiy ko'rim birinchi navbatda adabiyotni vazifasi kimnidir yoki bosh kimnidir tuzatish emas, dardni ko'rsatish. Asl adabiyotning maqsadi kasalni aniqlash, dardni ko'rsatish. Millatning dardi shu ediki, millatning dardi bu kattalarni ham, o'zimizni ham dardimiz, biz haqiqatga, haqiqatni ko'zlarga boqishdan qo'rqamiz. Ya'ni bizni qilmishimiz, bizni kamchiligimiz deyishga, bizni xatoyimiz deyishga qo'rqamiz va mana shuni ko'rsatishni asosiy planga chiqib ketdi. Javlon, shu bizning xatoyimiz deyishni o'rgandik, tan olishni o'rganmadik. Tilda o'rgandik, ammo dilda emas. Chunki diliga ko'chgan odam buni amalida ham shu narsa ko'rinadi-da, amaliga ham ko'chadi. Lekin biz shu kitobingiz odamni, masalan, bizga tutilgan ko'zgu. Biz sirtimiz bilan shug'ullandik. Endi hozir ichimizga qarashimiz kerak. Ichimizga ko'zgu tutishimiz kerak. Bu narsalar ham bor sizda. Bugun biz talabalarni asramas ekanmiz. Kuchli talabalarni, kuchli shaxslarni asramas ekanmiz va 100 yildan keyin ham biz shu ahvolda qolib ketishimiz tayin, shubhasiz. Bugun qasr istidodli qo'shnimizning o'g'li yoki yaqinimiz shartnoma pulini to'lolmay o'qishdan haydalib ketayotganini jimgina kuzatamiz, achinib qo'ya qolamiz. Biront amaliy harakat qilmaymiz. Vaholanki o'sha 70 talabani o'qishi uchun mana bugungi Chorsu bozorlarida yoki Toshkentning Piskent, Parkent, Samarqandning chekka-chekka hududlarida bolalar o'z tengdoshlari gadoychilik qilgan. Ya'ni uyma-uy yurib, siz ta'lim uchun kistangizni kavlamaysizmi? Bir o'zbek bolasi o'qishni faqat puli yo'q uchun o'qishni tashlab ketishi bu o'zbek uchun uyat deydi. Bu fakt, buni men o'zim qo'shmaganman, bu o'sha gazetalar, jurnallarda tinimsiz chiqish qilgan va cho'lpon aytadiki, bugun gap kashtaklarimiz faqat gap bilan to'yinayapti-da. Avvallari mana Toshkentda ham gaplar bu siyosiy va ijtimoiy mavqeda bo'lgan va gap kashtakda albatta pul yig'ilgan hozirgidek. O'sha pulning ma'lum bir qismi teatr, matbuot va talabalarni o'qish uchun sarflangan. Va o'sha Toshkentdagi jami gapkashtaklarning yig'ilgan pulning 25% o'sha Germaniyada o'qiyotgan talabalarga jo'natilgan. Qarang, har bir o'qiydigan bolani qanchalik e'zozlagan xalq. O'sha asaringizda yozgansiz, men sinov o'tkazdim. O'sha ko'chada turdim. 100 mingmi, 200 ming bering, uzr hozir, 100 ming, 200 bering, lekin birontasi ma'rifat uchun bir tiyin berib ketmadi. Bir ayol niyat qildim, shuncha ihson berib ketayapman, sadaqa berib ketayapman deb aytdi. Juda hech kim ma'rifat uchun bir tiyin ihson qilishga tayyor emas. O'rtog'i uchun, o'qishi uchun kimgadir yalinish buni sharmandalik emas, bir sharaf deb qabul qilish kerak, chunki u ertaga mana shu millatni qaysidir yukini ko'taradi. Qaysidir og'riqlarga yelka tutadi. Qaysidir dardlarni davolaydi. Shubhasiz, u buni hech qachon unutmaydi. O'sha talabalar ham aytadiki, biz qanday qolishimiz mumkin? Axir biz uchun u yoqda bolalar
yoshlar, ustozlarimiz gadoychilik qilib yurgan paytda, biz o'qishimiz uchun ular ovqatlanmayotgan bir paytda, biz qanday qilib Berlinda qolib ketishimiz mumkin dedi. Va bugun mana Chicago shtatida yashaydigan bir do'stim bor, u O'zbekistonda bunaqa kadrlar juda kamyob ekan, deyarli yo'q darajada. Men unga doim o'shanga ham bir boshqa kitobni yuborganman. Zora qaytib kelsa deb. Qaytishing kerak. Sen qaytishdan qo'rqma. Qaytishdan qo'rqma, chunki o'lim va xavf hamma joyda bor. Lekin vataningga, burch vataningga qaytish va bu yerdagi shu yurak kasalligidan o'layotgan bolalar bir kun ko'zlarini o'tishi mumkin, chunki yurak, tug'ma yurak bilan tug'ilgan bolalar juda ko'p. Sen ularga davosan. Seni shu millat o'stirdi, o'qitdi. U mana shu kitobni o'qib qaytish orzusida hozir. Agar qaytib 100 ta, 1000 ta bolani hayotga qaytarsa, bu katta bir sharaf-ku. Buxoro, Buxoro, Buxoro degan asaringizni o'qiganman, hikoyangizni o'qiganman. Yaxshi, juda chiroyli boshlangan. Lekin oxiri publitsistikaga qarab ketib qolganini qanday izohlaysiz? Yoki menga shunday tuyuladimi? Ko'p bora shu fikrda aytishadi menga. Ko'p bora, ya'ni boshi shunaqa boshlangan, publitsistik ruhga o'tib ketgan va bu shunaqa bir janrim bor. Ya'ni publitsistik badiiy omuqda va men bu asar o'z aslida bir qissa yoki romanga tatiydigan mavzu edi. Va o'sha asosiy maqsadim o'sha 90 yil o'tib ham sen kimnidir mamlakatdan yoki millatingni ayirmoqchimisan? Bunga hech qachon erisha olmaysan. U 90 yil o'tgandan keyin qaytib kelish mumkin degan g'oya edi. Shuni aytishga shoshilganman. O'shani aytish uchun boshdagi gaplar tuzilgan. O'shani gapirish uchun ya'ni bu millatni yo'qotib bo'lmasligini ya'ni qayerda bo'lishdan qat'i, u chaqaloqlikda ketgan bo'lsa ham, unda millat tushunchasi qolib, u 90 yoshda ham qaytib kelganligini urg'ulash uchun yo'q, o'sha asosiy matn o'zi oxirida, o'sha siz asosiy o'sha publitsistika. Publitsistika, o'sha shuni aytmoqchiman. Boshida agar buni uzaytirishim bu qissaga va katta bir qissaga tortardi-da, o'sha batafsil yozish uchun. Lekin o'sha kam betlarda asosiy mohiyatni ochish uchun o'sha aynan publitsistik ruh tanlangan. Tomoshabinlarimizga ana shu hikoyalaringizni, qolaversa ozodlik, ayol, Stalinga maktublar, lobar, lobar, mening lobarim hikoyasini o'qishni tavsiya qilardim. Hammasini aytib o'tirmayman, hammasini tahlil qilish niyatim yo'q. Lekin bir ayol haqida alohida to'xtalib o'tmoqchiman. Qanday qilib ayolning dardini, ko'nglini shu qadar nozik his qilasiz? Men balki oilada bitta o'g'ilman. Opalarim, singlim bor. Birinchidan bu ham ta'sir qiladi. Ya'ni biz oilada ayollar ruhiyatiga yaqin urganganmiz va aslida amakilarim ko'p, 4 ta amakim bor va o'zimni aynan opalarim va ularning hayoti, bugungi hayoti va ularning har bir hayotdagi narsasi tizga kelib turadi. Yaxshi kuni ham, yomon kuni ham. Uni his qilishga, ularni hech qachon esdan chiqarishga haqqingiz yo'q. Va atrofimdagi ayollar, o'sha onalar mavzusida ham o'ylantirib, azoblab kelgan va bir kuni bevosita o'sha qishloqda yurganimda o'sha ayol haqida eshitib qoldim va bu bo'lgan voqea umuman boshqacha shaklda, lekin hikoyadagidek emas, lekin paxta terayotgan ayol gapirib beryapti. Charchab uyga bordim, hammadan kutdim, o'g'limdan ham boshqadan ham, keyin indamay hech kim jim, soat 10 gacha 11 gacha kutdim, hamma o'tiraverdi, keyin hammasini chaqirdim, o'tiringlar, bugun qanday kun, hech kim bilmadi, hech kim bu o'ylab ko'rdim, bu qanday kun. Erimga savol berdim, bolalarimga savol berdim, ular kulishdi, kimdir baqirishdi. Keyin o'sha uyda doim eri turadigan, eri ichadigan
açık su deyip yürüyemem. Arak tülüm, yürü duradıkken içimlikini içip, bugün beni tuğlayan günüm deydi. Yani biz anamız diyeyim, yakınlarımız diyeyim, ayarlardan daim faydalanış. Ben onların faydalanış bir matağı eğlendirip, cemiyette onların unuşu, hatta onların tuğlayan günlüyüm, yaş günlüyüm. İsten çıkarıp koyuyoruz. Tuğlan kününü isten çıkarıp koyuş, bu insan hikayelerini isten çıkarıp koyuş. Ne maksı bu olaydı? Avalı millet hem ailenin hem başları gururlu oluş gerek. Ve en mühimi, bu etken milletimizde ziyali, güçlü 5% katlanmadı. İşte gurur şekillense, bu bütün milletki keserlik gibi yukadı. Onun için biz edebiyatımız, sanatımız, bunun kuradı genelisler. Bana bugün ettim ki, memleketlerde kandayı rojlandırır. Bunlar o şey tiyatrdan, kinodan, filmlerden, edebiyattan ümumlu faydalanıştı. Ve onlar bitti yine o şey şer yürekini kurgan bunu umum başkaca uygulandık. O şey biz ne gibi bir edebiyat küçüden, sanat küçüden şunca vakit faydalanmadık. Çünkü devlette tuzluklar var. Yani söz erkinliği bugün, ictimai erkinliği bugün, yazı erkinliği bugün, filmler gibi bugün kesişler. Biz filmler da hem hatta kaysımız çıklığına koyuyoruz, edebiyat da hem çıklığına koyuyoruz. Ve bu uzunca memleket meydalaşıp kalmış. Meyda adamlar yakışırdı çünkü. Ve katta adamlarını, işte bitti gururlu adam, bitti cüretli adam, yakışır yaşayanlığını, bitti alım, yakışır yaşayanlığını. Yani doğrusuz da etken adam başı keltek tigme geldiğini bilse yine millet uygun adıdı böyle. Yani benim hem şunu buluşum ki. Ve bizde 100 yıllıkta halk kanımızı sinmeyen taze, yani yokur kan var ve bunu uygulatış şüphesiz mümkün. Bunun için o şey memleketin aydınları, memleketin liderleri. Avala şu milli gururunu sıkılışı ve bunun için kuraş gerekti. Asar ahirada son sözler var. Kitobxon o'qib tushunmadi deb o'ylaysizmi? Kitobxonga yana qayta yetkazish maqsadida shu narsa qilindimi? Bu narsaga biroz tushunmadim. Axir asarda bu hammasi aytildi-ku. Asar aslida shuni aytish uchun, shu fikrlarni yetkazish uchun yozilgandi-ku. Yo'q, bu yerda zo'r gaplar bor. To'g'ri. Buni o'zi bir asar, buni ham. Nima uchun so'ng so'zlar kiritdingiz? Tolstoy urush va tinchlik oxiridagi qator bobni bir eslab ko'ring. Juda ko'pchilik tanqid qiladi, juda ko'pchilik yoqmaydi va lekin u yozuvchi uchun aytishi kerak. Aytmasa nafas ololmaydi. Aytmasa yasholmaydi. O'sha oxiridagi boblar ko'p uchundir. Hatto Amerikada uni o'sha boblarni kesib tarjima chiqarishgan, uzun-uzun olib tashlashgan. Lekin men o'sha joyini o'qishni yaxshi ko'raman. Chunki o'sha paytda yozuvchi bilan yolg'iz qolasiz. Ya'ni o'sha roman qahramonlari biroz chekinadi. Ve yazıcılığımız kadar, uşa peyti yazıcının iştişte oğlayma. Ve kaysın bana da ahir yazgenim, biraz şanssızlık yani buldum okuyucular gibi. Belki bir hani, kilanış buldum. Ve uşa asasi maksadım var ki, uşa maksadım yine de sindirey. Ta ki uşa 70 de talebe bugün 70 bin talebe bulup Uzbekistan'da payda olsun. Uzbekistan'da uşa 70 bin talebe o'zgartirsin, o'sha mohiyat yanada ochilsin deb bu meni xatoyimmi yoki ishonchsizligimmi o'shani yanada ularga tushuntirishga yanada ochishga harakat qildim va endi turli xil o'quvchilar borligini ham navbatga olgan holda birinchi marta kitob o'qiyotgan yoshlar va o'zini turli xil savollari bu kitob nima qildi, nimani ochib berdi degan savollarga yanada teranroq fikriga bo'lish uchun ham bilmadim lekin oxirgi so'ng so'zni juda ikkilanishlar bilan keyin qo'shishga qaror. Javlon, kelganingiz uchun rahmat, bildirgan fikrlaringiz uchun tashakkur. O'ylaymanki, har bir aytgan gapingiz, asarda yozgan har bir fikringiz albatta kitobxonga yetib boradi. To'g'ri, men adabiyotshunos yoki tanqidchi emasman, lekin bugun xalqimizni unda katta bir yozuvchi paydo bo'lgani bilan chin dildan tabriklayman. Javlonda nafaqat yorqin iste'dod bor, balki yozuvchiga juda zarur bo'lgan bir fazilat,
Sizlar jihat jasorat ham bor. Ana shu jasoratni yozuvchilik jasoratini men Javlonda shu yosh yozuvchida ko'rdim. Jasoratsiz yozuvchi nazarimda yozuvchi emas. Garchi unda juda katta iste'dod bo'lsa ham. Jamiyat o'zgarishni istasang, avvalambor o'zing o'zgargin. Agar shu jamiyatda qo'rquv yo'qolishini istasak, avvalambor shu qo'rquvni o'zimizda yo'q qilaylik. O'zimizdan qutulaylik. Xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat. Rahmat.